Xo'sh, opa, qanaqa natija bo'ldi? Sizga qaysi mahsulotlar yoqdi? Nima o'zgarishlar, nima yangiliklar? Juda ham katta o'zgarishlar, katta natijalar ko'p. Qaysi biridan o'z boshlashni bilmayman. Siz o'shanga savol bersangiz, o'shanga qarab javob berib o'taman. Sizga eng yoqqan mahsulot qaysi bo'ldi? Qaysi mahsulotda ko'p foyda topdingiz? Menga ko'proq kalamay mahsulot. Bu mahsulot o'sha siz aytganingizdek 1,5 litr suvga qo'shib, ertalab och qoringa shu yarim soat oldin ichdim. O'sha 1 stakan, keyin yarim soatdan keyin bu kollagenga tavsiya bergan kollageningizni ichaman. Bu kollagen ichganimdan keyin yarim soat o'tgandan keyin zavtrak oldim. O'sha 1 oy davomida birinchi 10 ta oldim. O'sha siz anaqa tavsiya berganingizdek, keyin o'sha mahsulot menga yoqqani uchun keyin yana повторно yana qayta sotib oldim. Чтобы yana davom ettirish uchun. Chunki men nimaga olganim natijasi o'sha men o'sha aytganingizdek 7 ta ichganimda, 10 ta ichganimda sezdim o'zimda. O'zimda qanaqa o'zgarish? Otyoklarim ketdi birinchidan. Keyin oldin ko'p suv ichardim. Tinmay ko'p suv ichganimda o'zim bilmaganman qancha miqdorda suv ichayotganim. Buni o'sha iste'mol qilib suvga qo'shib ichishni boshlaganimda qanaqadir yengillik his qildim. Ertalab turganimda masalan biz endi ayol kishi makiyaj qilamiz, bo'yanamiz. Har xil holatda bo'ladi-ku. O'sha natijasi chiroyli akkuratni ko'rish uchun baribir ertalab turganda baribir ayol kishiga eng keraklisi odam o'zini tashqi ko'rinishi. Shuning uchun o'sha narsani mana shu kichkina mahsulot bo'lsa ham, mana endi bilmadim kimga qanaqa, shunda sezdim. Otyoqlarni olar ekan, aytganingizdek shishlarni oladi. Ortiqcha o'sha aytayotgan organizmdagi ortiqcha suvlarni chiqarib tashlaydi, o'ziga kerakli miqdorini olib qoladi. Eng yoqqan mahsulot bu bilan kollagen. Unda shuni ichdim, o'zimda juda ham yaxshi natija, a'lo darajada deb aytaman, ayta olaman. Ishonch bilan aytaman bu narsani, chunki o'zimda ko'rgan natijalarni, yaxshi nima deydi, bo'layotgan o'zimda o'zgarishlarni men masalan tavsiya bera olaman. Chunki men ishonaman, mahsulot juda ham sifatli, a'lo. Qanaqa sizga kompliment qilishyapti? Menga masalan bitta rasmimni ko'rsatishim mumkin. 3 oy oldin o'sha mana mart oylaridagi holatda ko'rasiz. Sal to'la emas, anchagina to'la bo'lganman o'shanga. Endi bu hozirgi holatim, mana endi ko'rib turibsiz. Menimcha ancha natijasi bor. Bu Xurshida bilan hozirgi Xurshidaning farqi bor. Buni sezib, real hayotda sizga kompliment qilishdimi? Juda ham ko'p kompliment. Birinchi o'zimning yaqinlarim, o'rtoqlarim, qizlar o'sha dedi, nima qilyapsiz, nima ichyapsiz, bizga ayting. Men aytdim, mana shuni ichyapman, men bu kollagenni oldim. Keyin kollagen bilan shu mana shu ikkita mahsulot ichyapman dedim. Nahotki shu ikkita mahsulot bilan ichayotganingizda shu narsani o'zgarish bo'lyapti deb so'rashdi-da. Bor narsani so'rashgani uchun masalan unaqa bekitmasdan, masalan aytaman, yaxshi narsani tavsiya qilib aytaman. Qizlar o'rtoqlarim, keyin ishxonada, mayda, ishxonadagilar ham gaplashib aytdi. Oldingi holatingiz bilan hozirgi holatingizda ancha yaxshi demoqchiman deb, unaqa yomon anaqa emas. Demak, siz xursandsiz? Men juda ham xursandman. Qadaringiz natijalar. O'zimdan nima deydi? O'zimga anaqa juda ham oshdi. Samatsenko и plus bu mahsulot mana buni men har doim yonimda, ishxonamda ham, uyda ham qilib qo'yganman, tayyorlab qo'yaman. Shu siz aytgan tartibda qanaqa qilishi dashbordda yozilgan ekan, yonimda olib yuraman buni. Chunki qayerga borsam ham orada men sport bilan ham shug'ullanaman, ham sport, ham dieta, правильный питание, ham bu kollagen, и mana mahsulotlarni ichganimda